Assalomu alaykum. Assalomu alaykum siz uchun kanalining obunachilari va bizni kuzatib borayotgan do'stlar. Sizni xonadoningizga chiroyli chiroy, ko'rki ko'rk qo'shadigan pardalar do'koniga kelganmiz. Optum jaluzi. Do'stlar, arzon narxda sifatli Turkiya, Xitoy mahsulotlari bor ekan bu yerda. Siz istaganni rangdagi, fasondagi pardalar topishingiz mumkin. Batafsil ma'lumotni hozir ichkariga kirib olamiz do'stlar. Videomizga bitta like bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirishni unutmang. Albatta bularning bari siz uchun. Xo'p, bugun bizga Nozimboy ukamiz batafsil ma'lumot beradilar. Mana xonadoningizga, uyingizga chiroyli ko'rki ko'rk qo'shadigan pardalarimiz haqida Nozimboy. Assalomu alaykum qadrdonlar. Bu rollo shtor jaluzasi bo'ladi, qadrdonlar, турецкий bo'ladi. Zechligi ham 100% bo'ladi, xudo xohlasa. Bemalol qildiraverasizlar, ishingizni sifatli qilib, chiroyli bitqazib beramiz. Qadrdonlar, buni jaluzini xili 5000 xil bo'ladi assortiment. Kombo, dike hamma turidan bor. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa 90 ming so'mdan 320 ming so'mgacha tovarlarimiz bor. Xo'p, birinchi TVdagilar nomini nima deydi? Rollo shtor, турецкий deyiladi. Турецкий. Toza mahsulotlar. Toza mahsulot, karnizlari ham alüminli bo'ladi, plastmassali bo'lmaydi, mana alümin. Ishonchli. Ishonchli. Xudo xohlasa 3 yil garantiyalarni beramiz mana zanjirlarga. 3 yil garantiya beramiz. Xo'p, bu tomonda TVdagilar hammasi rollo shtor deyiladi. Rollo shtor. Zechligi ham bo'ladi alohida. Orqasi mana. Pastdagilarimiz. Bular kombo jaluzasi. Kombo jaluzasi. Buni ham tele bir 200 xil, 300 xil xili bor okalar. Assortimentda bor, topsa bo'ladi. Ranglarida. Katalogda Viber ko'p qadrdonlar. Hop, bu tomondagilarimiz. Bular hammasi kombo jaluzasi okalar. Xo'sh, bularni 90 ming so'mdan 190 minggacha bor. Har xil Turkiya, assortimentda. Xitoyniki bor bularniki ham. Hozir bu tomonda qaysi biri Xitoy, qaysi biri Turkiya? Bular bu yerdagilar Xitoy aka. Katalogimizda Turkiyaniki bor. Bu yerda hammasi Xitoy. Bu tomondagilarimiz hammasi Xitoy mahsulot. Sifati qanaqa bularni? Sifat xudo xohlasa 3 yil garantiya beramiz. Hop, hozir mana yangilik bo'lgan, mana eshikka qo'yayotganlarimiz, oynani o'ziga qo'yayotganlarimiz. Plisiya jaluzasi qadrdonlar, mana u yangi chiqqani bo'ladi. Ip bo'lmaydi oldida, mana u ancha bo'ldi chiqqaniga. Buni ipi bo'ladi mana yerda. Bu birinchi chiqqani. Ha, bu birinchi oxirgi chiqqani. takomillashgani. Bemalol qildiraverishadi. Bunga ham garantiya beramiz. Bular narxi necha puldan? Bularning narxi bu 200 ming so'm aka. Mana buni 170 ming so'mdan qilib beramiz. Metr hisoblanadi. Ha, kvadrat, 1 kvadrati. 1 kvadrat metri. Do'stlar, sizlarning uyingiga mana har xil kichik razmerdagi derazalar uchun ham bor aka. Bular kichiklari necha puldan bo'ladi TVdagi? Xo'sh, bular 1 kvadrat aka. 1 kvadrat. Necha pulga 200 ming so'm. 200 ming so'm. Ha. O'zingni uyingiga borib dizayner qilib beramiz. O'lchab, o'rnatib berish dizayner qizim mutlaqo bepul. Bemalol aloqa chiqarasizlar. Vodiy bo'ylab dostavka xizmati ham mutlaqo bepul. Servis xizmatlari ham bormi? Bor, bor. O'zini o'rnatgan joylar mana. O'rnatgan joyimiz bor. Do'stlar, bu tomonda ham mana juda chiroyli pardalarimiz bor. Dike jaluzasi. Dike jaluzasi. Ash batafsil oldiga borib ma'lumotlarni bersangiz. Mana dike jaluzasi aka, bular obrazetsga qo'yilgan. Manaqa holatda bitadi. Bu tayyor holati. Ha. Bunda ham keng assortimentlar bor. Bor. Viber bor. Katalogda viberlarimiz bor. Har xil assortimentdagi viberlarimiz. Ha, kelib bemalol uyingizda oboy bo'ladimi, rang bo'ladimi, hammasiga moslab, parketingizni rangiga ham moslasangiz bo'laveradi. Borib dizayner ham qilib beramiz. Shuni ichida hammasi. Hammasi ichida. O'rnatib berishlari. Hammasi ichida. Xo'p, bularimiz qayiki materiallari? Xo'sh, bularniki Turkiyaniki ham bor, Xitoyniki ham bor aka. Xudo xohlasa bularga ham 3 yil garantiya beramiz. Mexanizm hammasiga. Xo'p, bular qanchadan chiqadi endi? Bularni kvadrat aka 250 ming so'mdan 320 ming so'mgacha bor. Turkiyaniki. Turkiyaniki ham bor, Xitoyniki ham bor, aralash. Do'stlar, mana bir-biridan go'zal rang-barang. Mana ochilishini ham ko'rib qo'ying. Mana tayyor holati ochilishlari bilan. 90 dikiladi, odam ko'rinmaydi. 90 ochiladi. Ochilishi. Bu ikki yonga ana birta yonga qilib ochadi. Quyosh nuri bemalol uyingizga kiraveradi. Assortiment bor. Xo'p, manzilni batafsil tushuntirib bersangiz. Manzilimiz Shodlikdan o'tgandan keyin birinchi svetofor tagida Optum jaluzi hammanini kutib qolamiz. Telefon raqamlar 97 654 46. Do'stlar, sizlarga bu videolarimiz Yoqayotgan bo'lsa, manfaatli bo'layotgan bo'lsa, bittadan like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Biz siz uchun yaxshi ma'lumot berishga har doim harakat bo'lamiz. Kommentariyada o'z fikr va takliflaringizni qoldiring, albatta inobatga olib sizni xonadoningizga nima kerak bo'lsa, shular haqida batafsil video qilishga harakat qilamiz. Bizdan uzoqlashmang, biz bilan qoling, albatta hammasi siz uchun. Bittadan like.